Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz. Sizlarga bugundan katta chegirma e'lon etdik. Bu chegirmamiz sizlarga to'y sezoni uchun, to'y sezonida 15 faizli chegirma e'lon etamiz. To'y dasturxonlaringiz uchun xohlagan turdagi pishiriqlarni ana shu bizani Maya Cakes do'konimizdan topishlaringiz mumkin bo'ladi. Bu скидка miz faqat to'ychilar uchun emas, hamma uchun amal qiladi. Hammamizda dasturxonimizda ko'rki bo'lgan пирожный larimiz 100 mingdan 150 minggacha bor. Bilasizlar, bu пирожный mizni ichida молоко, nachinkisida banan hamda qurtlarimiz bo'ladi. Bu cho'llik burgerlarimiz ham hammasi, bilasizlar, shokolad ta'mini beruvchi pishiriqlarimizdan biri hisoblanadi. Bularning hammasini скидка narxlarda. Bularimiz 90 mingdan 120 minggacha bo'ladi podnoslari. Bu tortlarimiz yine qo'limizda ko'rib turgan tortimiz bu 150 ming so'mlik torti. Buni bezak qo'yganimiz sababi klientni xohishini qarab turib bezak beramiz. Tortlarimizni narxi 50 ming so'mdan 500 ming so'mgacha bo'ladi. Har xil narxlarda, har xil xohlagan uslubimizda, xohlagan ta'mda tayyorlab beramiz. Hammaga bizlar tortimizni mazasi ma'lum deb o'ylayman. Va yana xursand o'zimizda tortlari borimizning xohishiga qarab bezatilgan. Bu tortimizni narxi 100 ming so'm. Nachinkasida banan, молоко hamda qurtlarimizdan tashkil topgan bo'ladi. Bu endi o'zini ayolni yaxshi ko'rgan va yana xursand o'zimizda tortlari borimizning xohishiga qarab bezatilgan bezaklarini berib o'tamiz. Kuzatuvchilarimiz, sizlarga taqdim bo'lgan ko'rsatgan shirinliklarimizni hammasi to'y munosabatlari bilan, ya'ni to'y sezoni muvofiq hammasi скидка da.